Ufkam sen bak kire. Üzüm bir gel üzüm. Vay koyğunaymış üzümle. Eşittin başka uqmam sen. Vay şuna tatlı çıkar üzüm gel ufkam bir yapaqına sen. Bayam Aliya degan do'stim yo'l uchirganda, erta tuyuldi ekan to'q. Sen bir kepkes son deb shunda deyjima. Bo'ldi qilafkam, bormayman, jim bo'ldi. Bu nima ish qildi? Bormayman. Hep ya o'zing to'y qilmasan. Yamda bir aloqalaringning do'stlarining to'yga bormasan, nima ish qilsan zada? Dadam hayat vaqtida balam, mendan keyin qolsang, ochangning eng cho'ng uydan chiqsan deb shunda degan. Demisimo, men seniki dad yo'lliq inang, da bir mening gapimni anglab qo'y. Endi gapning satrakini qilsam qara. Biz bu dunyoga bir yepishkili ko'paygilam kammidoq. Unda shu qaz bizning ayondan nima farqimiz qoldi? Bizning zimmamizda nurg'un mas'uliyat, majburiyat va qara. Biz ota-onamizdan burundan boshlab davomlashib kelayotgan an'ana bu to'y qilish degan. Eng oddiysi qara. Ota-onamiz ketgandan keyin ularningki igilikini biz qo'limizga elib, savdo tijoratini rivojlantirib, nurg'un kishilarga qulaylik yaratib keldik. Ya'ni bizdan keyin bizning bolalarimizmi, bizdan keyin qolganlarmi, bizdan keyin shu ishlarimizni davomlashtirib ma'digan gap qara. Hamda qara bir to'y qilib, bir farzand ko'p, ima jamiyatimizningki urug'ini ham davomlashtirib ma'musa qo'ymaydi. Hamda ko'nlarda qizval degan adi yaxshi, bo'lmasa yadi yaxshi deydigan gap qara. Bu sen to'y qilmasang, men to'y qilay desam texma Elmelning oldida achisini necha kirib o'tirib qoldi. Achisining to'yini qilib qo'ymay, o'zi to'y qilyapti deb men gap bo'lmasin dedi. Sen bir to'yingni qilsang, men mendan bir uy chaqliq qo'yib, men ishimni yurishdim-da. Men yuramdim sen qarab bo'ytaq. Elmo qaribi aloqalarimning oldida yuzimni qammidi. Yo'lga chiqsam, tam yaqilib ma'lum bo'lib qoldim. Ne adam bo'lmasa shu yerga kechib. Unda qilma, men mening gapimni o'zim anglab qo'y. Qag'inni o'zing bir o'ylashasa. Ama acamdan ko'ngli kelar demay. Hejab dedin sen. Acha, sen demisem o'zing o'tiraversan, sen bundan bir to'yingni qilsang, endi men chiqib G'ujumat Qurbonning bir uylanmasam bo'lmadi degan naqsini to'lab, bir loyiq kelgidek qizvalni bilan tepib men to'yimni qilmamdi. Kam. Nima deysan, nima deysan? Mening o'zim chuqur derdim bordi. Endi sen bizda haq yaratmay amisi qizval turib meni oldi. Kishini bo'soqsa berib olmaydi. Ishimiz olsan uruqlar? Uruqsam bo'libdi shufkam. Uruqlab berib yemagan hech qanday bir mahsulotim qolmadi, qilmagan ishim qolmadi. Oqibat qanday bo'ldi? Uruqlash tugilmi? Oshqozimkardan chiqadim. Va ulab qusib bashadi. Hozir qo'sqam mag'riydi o'qirib. O'zing ko'rgan bo'g'aytdan ahvollarimni. Mahsulot degan chiqqo. Uruqlasan rost to'y qilamsan. Mahsulot qo'jiqkan ufkam. Bu uruqtimiz, aniqlimiz, maniqlimiz deb qo'yilib satırken keşkişken pek qilmaydigan birimizni. Sening shunda deydiganingni bilib qaraman. Qara. Ma o Yaponiyadan import qilingan uruqlatish kapsuli ekan. Men ishmagan narsani qolmay bir uruqlashni umidim uzayotgan. Mushu narsani bir unum qilaman. Men unum qilmaydigan narsani sen akilamda. Ma'qul ufkam. Gapim bir anlay. Haraz meni adustim apatimni bilsan-ku. Ha. Oshimni uruqlamni, memnun uruqlamay yuribdi. Men bilan birga o'rg'ilsan, nerdan olding manasini? Men unda bo'lsa kirib qarasan. O'qizxonmi bak echib ketdi, sen gap qildim deb. Dikkat kiribsan bir tamoq qilib, aytning tayyorligini qilib, do'stingning to'yig'i bor. Bo'lmasa keyin sen to'yingga hech kim kelmaydi. Men ma'qul fikr qilishimizni sana versin,